Prezidentimizning davlat oliy ta'lim muassasalarining akademik va tashkiliy boshqaruv mustaqilligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi va davlat oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy mustaqillik berish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bilan 35 ta yetakchi davlat oliy ta'lim muassasasiga 2022 yil 1 yanvardan boshlab moliyaviy mustaqillik, 2022-2023 o'quv yilidan boshlab esa akademik va tashkiliy boshqaruv sohalarida mustaqillik berildi. Mazkur hujjatlar ijrosining amaliyotdagi natijalari xususida navbatdagi hamizda tanishasiz. Xabaringiz bor, joriy yil boshidan yurtimizdagi 35 ta yetakchi oliy ta'lim muassasalariga moliyaviy mustaqillik berilgandi. Xo'sh, bu borada qanday samaradorlikka erishilmoqda? Endilikda mazkur oliy ta'lim muassasalari o'quv rejalari, dasturlari, malaka talablarini o'zi tasdiqlamoqda. Xorijiy oliy o'quv yurtlari tajribalaridan kelib chiqib, samarali va mos keladiganini amaliyotga tatbiq etmoqda. Shuningdek, ta'lim, ilm-fan uning natijalarini joriy etish bilan bog'liq tashkilotlarni tuzish imkoniyatiga ega bo'ldi. Universitetimizda loyiha ofisi tashkil etildi. Bu loyiha ofisining asosiy maqsadi mana shu transport sohasidagi respublikamizdagi jamoat transportini yaxshilash va transport modellarini, master planini ishlab chiqishga qaratilgan xorijiy ekspertlarni bu loyihaga jalb etish, talabalarni birgalikda mana shu jarayonlarni yechimiga qaratishga, demak, imkoniyatini yaratib berdi. Xorijiy reytinglar bilan ishlash bo'limi tashkil etilgan bo'lib, ularning asosiy vazifasi mana shu xorijiy reytinglarga universitetimizni kirishi, xalqaro hamjamiyatdagi o'rnini mustahkamlashga qaratilgan. Universitet 4.0 modeliga o'tish, ya'ni bunda yuqori ta'lim sifatini amalga oshirish, ulardagi ilmiy tadqiqot jarayonlarini jadal rivojlantirish, tijoratlashtirish modelini kuchaytirish va innovatsiyalarni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'lishi universitetimiz asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. O'quv davomiyligini belgilash ham muassasalarning ixtiyorida. Aytaylik, xorijiy tajribada 1 yillik magistratura ham bor, yoki doktoraturaga talab yuqori. Qamrovni kengaytirish uchun mazkur tizimni amaliyotga qo'llash, shuningdek, akademik mobillikni joriy etish talabalar uchun qulay sharoit hozirlaydi. Andijon davlat universitetining vakillari Turkiya davlatining Egey universitetiga borib, 2+2, 1+1, ya'ni bakalavriat yo'nalishi va magistratura yo'nalishi, hattoki doktorantura yo'nalishlari bo'yicha ham shartnoma tuzib keldi. Barcha moliya mustaqillikka erishgan oliy o'quv yurtlari xorijiy davlatlarning mutaxassislarini O'zbekistonga jalb qilish, darsliklarini bevosita o'zi nashrdan chiqarish huquqi vakolati berildi. Bu ham bizda amalda bo'lyapti. Bevosita hamma o'zini darsliklarini, o'quv qo'llanmalarini o'zimizda chop etyapti. Oliy ta'lim muassasalari reytingi ko'p jihatdan salohiyatli o'qituvchilar bilan baholanadi. Shuning uchun yurtimizdagi moliyaviy mustaqillik berilgan muassasalardan biri bo'lgan Samarqand chet tillari oliygohida yaxshi tajriba yo'lga qo'yilmoqda. Ya'ni magistraturada tahsil olmoqchi bo'lgan iqtidorli talabalar sonini ko'paytirish va ustoz-shogird an'analariga muvofiq tayyorlab olib qolish. Albatta, oliy ta'lim sohasida olib borilayotgan bu kabi islohotlar o'z samarasini ham ko'rsatmoqda. Yaqinda ilk bor O'zbekistonning 8 ta oliy o'quv yurti Osiyodagi top oliy ta'lim muassasalari ro'yxatidan joy oldi. Oliy ta'lim muassasalari huzuridagi ilmiy kengashlari soni atigi 32 ta edi. Bugungi kunda ular soni 177 tadan oshdi. Joriy yilning o'zida yil yakuniga ko'ra 1000dan ortiq dissertatsiyalar himoyalari amalga oshirilyapti. Bu yerda eng asosiy e'tibor beradigan masala bu akademik reputatsiya deymiz. Oliy ta'lim muassasasini ham mamlakat ichida ham tashqari xorijda tan olinishi ko'rsatkichlari inobatga olinadi bu reytingni shakllantirishda. Mavzuni ayrim universitet va institutlar misolida tahlil etdik xolos. Aslida tanlangan 35 ta oliy ta'lim muassasasida o'ziga xos maktab yaratilmoqda.